بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Fıkhi kaideler dersinden bugün senemiz 2. Oktyabr 2019. yıl. El-Kaidatu el-Khamisatu ve-Semanun 85. kaide. La yecuzu li ahadin en ye'huza mala ahadin illa bi sebebin şer'iyyin. Birer kişi birerin malını alışı caizmez illa meğer şer'i sebep bilen yine alışı caiz. Kaide itibar verin. Müslüman Müslümanın malını alışı caizmez diyetkeni yok. U aniq narsa u. U hadislar turibdi masalan la yahillu ma'lim ri'in muslimin illa bi tibin min nafsihi deganlar Rasululloh. Musulmon kishini moli ko'nglidan chiqarishga bermasa halol emas, ushunarlik. Yo'q, u nafaqat musulmon, har qanday kofirda ham kerak bo'lsa, asli kofirligi uni molini sizga olishga huquq berolmaydi. Hozir bizda odam mana shuni tushunib olgan. Ana bu g'animatchi nodonlar mana shundan chiqyapti. Kofirligi uni shuni o'zigina bizga uni molini muboh qiladi deydi. Yo'q, aslida birovni moli birovga muboh emas. Kofir bo'lsin u, musulmon bo'lsin. Shar'iy sabab bilangina muboh bo'ladi. U shar'iy sabab nima? Kofirni moli bizga muboh bo'lishligini shar'iy sababi. Masalan, u bizga hadiya beradi o'zi yoki sadaqa qiladi bizga yoki u iymon keltirmaydi, biz unga urush qilamiz va jizya ham bermaslikka berishlikka rozi bo'lmaydi. U ham bizga urushadi. Yoki o'zi tashab qochadi mol-mulkini biz unga hujum qilganimizda. Ana shu paytda shariat kim bizga buni g'animat sababidan yoki urushsiz o'zi qochib ketsa mol-dunyosini tashab fay deydi buni. Fay sababidan uni molini olishga ijozat beradi. Asl kofirlik uchun emas. Nima uchun ijozat berar ekan? U bizga urush qilib taslim bo'lmagani uchun yoki o'zi tashab ketgani uchun. Shunday kofir bo'lsa borib sekin uni cho'ntagingga solib ketaverasan narsasin degani emas bu. Shar'iy sabab yo'q unaqa olishlikka insonga. Demak bu qoida mu'minga ham kofirga ham kimga bo'lsa hammaga ishlaydi yani. Mana shu uchun nima aytdik-ku, Mug'ira ibn Shu'ba islomga kelganda oshnalarini o'ldirib mollarini olib kelganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni mal'g'odir deganlar. Xiyonat bu, olmayman men deganlar. Ha kofirni puli asli halol deyurmaganlarda. Qoidaning ma'nosi. Shariat hukmida biror kishi boshqani molini shar'iy asossiz olishi joiz emas deyapti. Unga shuni olishini ijozat beradigan asos kerak. Mubarrir deyapti. Mubarrir degani shu asos degani. Uni oqlovchi bir dalil degani. Hatto agar o'zimniki deb o'ylab olgan bo'lsa ham egasiga qaytarib berish vojib bo'lar ekan deyapti. Ha bo'ldi endi olib qo'yding, olib ketaver demaydi. Keyin bildiki o'ziniki emas ekan masalan. Egasiga qaytarib berish vojib bo'ladi. Agar o'sha narsani o'zi turgan bo'lsa, o'zini qaytarib berish kerak. Bo'lmasam qiymatini to'lab berish kerak. Agar qiymati ma'lum bo'lsa deyapman. Yoki mislidagi bo'lsa o'sha narsani, xuddi o'shani mislidagini egasiga olib berish kerak bo'ladi. Chunki u unutib qo'ygani bandalar haqida uzr emas. Ya'ni esimdan chiqib qopti, birodikligi degan narsa. U esiga kelgan zahoti borib to'lab berish kerak. U unutib qo'ysang kechirdim degan Alloh. Ya'ni o'zini haqqini kechirgan Alloh. Bandalar haqqini unutib yuboraver, xato qilib yuboraver demagan ya'ni. Hada buning sababi deyapti. Chunki birovning molini olishni muboh qiladigan sabab shar'iy bo'lish kerak, zohirida ham, botinida ham. Ya'ni tashqi ko'rinishida ham va ishni haqiqati botinida ham bu shar'iy bo'lish kerak sabab. Ammo agar faqatgina ko'rinishidan shar'iy bo'lsa botinda noshar'iy bo'lsa, bu birodi molini olish bo'lib qoladi. Haqiqatda u odam unga haqligi bo'lmaydi. Ana shu uchun ham keyin unga uni olishi joiz bo'lmaydi diyonatan. Agarchi qozi unga hukm jihatdan uniki deb hukm qilib bersa ham, deyapti. Nima demoqchi? Mana shu narsa ehtimol tushunilmagan bo'lishi mumkin. Zohirida va botinida shar'iy bo'lish kerak. Agarchi ko'rinishdan zohirida shar'iy bo'lgan bilan botinida noshar'iy bo'lsa joiz emas, deyapti. Nima degani? Masalan, men ikkita guvoh topib keldimda, bir narsani o'zimniki deb turib, guvoh berdi turib egallab oldim. Shunda zohiridan qozi meniki deb hukm chiqarib beradi. Nariga odam meniki deb da'vo qilayotgan bo'lsa, guvoh olib kela olmasa unga bermaydi, to'g'rimi? Men ikkita guvoh topib keldimmi, zohiridan qozi menga hukm qilib beradi. Lekin botinida, ya'ni asl haqiqatda meniki emas hozir bu, to'g'rimi? Ana shuni aytayapti. Bu qozi hukm chiqarib berdi deb menga halol bo'lib qolmaydi, deyapti.
Sureten yani ko'rinishdan menga joiz bo'lsa ham o'shani olish hozir qozon hukmiga bo'ladi. Lekin haqiqatda joiz emas. Diyonatan joiz emas deyapti. Diyonatan degani dinda joiz emas, hukmda joiz. Ana bu ya'ni hadisda kelgan hozir men aytayapti Rasululloh so'zlarida innama ana bashar deganlar. Men bir odamman, ya'ni g'aybni bilmayman deganlar. Men sizlar meni oldimga talashib kelasizlar. Ba'zilaring hujjatda ba'zisidan usta bo'ladi deganlar. Ya'ni voy-voylab pishkinlik solib meniki deb uddaburonlik qilib hujjatini chiqarib beradi-da, narkasi bo'lsa landavorlik qilib, og'iz ochib qolaveradi. Aytib bera olmaydi o'zinikiligini. Ana shunda qozi endi nima qiladi? Eshitganiga ko'ra hukm qiladi-da. Har doim haligi landavorni haq deb bo'lmaydi-da. Nima o'tiribdi bechora, haq bo'lsa kerak shu deb bo'lmaydi har doim. Ana shuning uchun qozi nima qiladi? Iloji yo'q, kim hujjat olib kelsa o'shaning gapini eshitadi. Ana shunda men eshitganiga ko'ra hukm qilib beraman deyapti. Ya'ni g'aybda kim haqliligini rostlasam ham bilmaydilar. Agar kimgaki men birodarining haqqini hukm qilib bersam, ya'ni haligi uddaburonlik qilib olib ketsa u, unga jahannamning bir bo'lagini bergan bo'laman. Olsa olsin yoki tashlasin deganlar. Tahdid bu ya'ni. Rozi bo'lsa jahannamga olaversin deganlar. Bo'lmasa tashlab ketsin birodarining haqqi. Ana shunda ko'ryapsizmi, qozini qo'ying. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hattoki birovga ana senga deb hukm qilib bersalar ham, lekin o'sha odam o'zi bilib tursa-ki, uni kimasligini halol bo'lmaydi unga. Ey menga Rasululloh hukm qilib berdi desa, Rasululloh chunki seni ichingdagini bilganlari yo'q. Sen bir de dobronlik qilib, gapga chechanlik qilib olib ketyapsan haqqingni. Birovning haqqini yani. O'zingning haqqini qilib. Qoidaning bo'laklari, ya'ni taqsimlari. 890-chi moddada keladi adliya qonunida deyapti. Tortib olingan narsalar, bu narsalar o'g'irlangan narsalar egasiga qaytarish lozim deyapti sohibiga. Uni o'sha tortib olingan joyida qaytarish kerak. Agar o'zi turgan bo'lsa o'sha narsa. Ya'ni u yillar o'tib ketgani ham uni birovni haqqini soqit qilmaydi. Ha, bo'ldi endi shuncha yil o'tib ketdi, u odam izdan chiqib ketgan hozir. Kerak bo'lsa olsang ham, qo'yavering deydi degan gaplar ketmaydi. O'sha o'g'irlagan joyiga olib qo'yish kerak. O'zi turgan bo'lsa. Agar o'zi yo'q bo'lsa o'sha narsani qiymatini to'lab olib qo'yish kerak. Yoki mislini to'lab, misli bo'lsa. Xo'p, qiymatini qanday to'laydi desa, bugungi kunga qarab qiymatini to'lamaydi, o'sha vaqtdagi qiymatini to'laydi. O'sha vaqtdagi qiymatini. Ya'ni masalan tasavvur qiling. Bundan bir 10 yil avval oddiy haligida qanday quruq telefonda gaplashiladigan telefonchalar bo'lardi, kichkina-kichkina telefonchalar. Na bir narsa ko'rsatadi, na bir narsa eshitib bo'ladi unda, to'g'rimi? Agar bir odam bir vaqtlar o'shanaqangi telefon o'g'irlagan bo'lsa, endi bugun egasiga qaytarib aytib bermoqchi, shunaqa. O'zi yo'q unaqa telefonlarni, pulini bermoqchi. Hozir bozorga chiqib unaqa telefonni olsangiz, bir 10 dollarga bersa kerak Alloh xolam, to'g'rimi? Ha, lekin o'sha vaqtlarda u 10 dollar emas edi, u 100 dollar, 200 dollar turardi u telefon. Bu odam hozir bozorga chiqib 10 dollar ekan o'shanaqa telefonlar topilsa, o'shanchaga topilar ekan, o'zi yo'q ekan ham unaqangi narsa. Ha, bo'lsa shu 10 dollar bo'ladi hozir deb 10 dollar olib bermaydi. U o'g'irlagan vaqtidagi qiymatini olib beradi. Nech bo'ladi o'shanda u? 100 dollar 200 turardi o'shanda, ana shuni olib beradi. Ikkinchi bir misol deyapman. 891-chi adliya qonunida keladi deb. Bir narsani tortib olgan odam, o'g'irlagan odam, agar o'sha narsani ishlatib olgan bo'lsa deyapti, tortib olgan molni. Yoki talofat etgan yoki yo'qolgan bo'lsa, unga bir e'tiborsizlik qilgan, o'sha qilgan. Yoki e'tiborsizlik qilmagan bo'lsa ham hattoki deyapti. O'sha ham yo'qotgan qisqasi. O'shanda to'la beradi u. Agar uni qiymati bo'lsa deyapti, u o'g'irga lozim bo'ladi uni qiymatini to'lashi, o'g'irlagan zamon va makonidagi qiymatini to'lash deyapti. Ko'rasizmi qanday adolat bilan hukm qilinadi? Qarang, zamonga qo'shimcha zamon tushuntirdik nimaligi. Makonni ham qo'shdi. Bu nima degani? Masalan, bizda bitta oddiy haligi Nexia olaman desangiz, masalan 10 ming dollar turadi, to'g'rimi? Bir vaqtlar shunday edim, bilmayman hozir. Ana shuni endi masalan hozir bitta odam o'sha odam mana Rossiyada yoki boshqa joylarda, Koreyada, Xitoyda yuribdi. U boshindan qarasa yoki mana Qirg'izistonga o'tsangiz ham o'sha mashina Alloh ham 1000 dollar, 2000 dollarga beradi. Bizda 10 ming dollarlik narsani. Yo'q, men sizga Qirg'izistonda to'lab beraman. Deyish nomardlik bo'ladi buni. Nimaga sen arzon joyga borib to'lab berasan? Xo'p, mayli Qirg'izistonda to'la. Qirg'izistonda lekin o'sha 10 mingligini olib berasan deydi. Hatto jib bo'lsa o'sha jibni olib beradi kimga. Ko'ryapsizmi? O'g'irlagan zamoni va o'g'irlagan makonida to'lab beradi. Chunki makonga qarab ham narx o'zgarishi mumkin-da, zamonga qarab o'zgargandek. Agar o'sha narsani misli bo'lsa, avvalo mislini berish lozim bo'ladi. Ana shunda qutuladi hammasidan. Misli degani shunga o'xshagan ya'ni. Uchinchisi
yolg'on da'volardan bir ivaz bilan sulh qilingan bo'lsa, ana shu sulhning ivazi agarchi unga hukm qilib berilgan bo'lsa ham qozi tomonidan, u diyonatan unga halol bo'lmaydi deyapti. Nima degani bu? Yolg'on sulh bilan da'vodan sulh qilingan, yolg'on da'vodan degani. Masalan, men yo'lda ketayotgandim. Birov qasddan meni oldimga to'xtab oldi mashinasini, qasddan taqqitib meni orqasidan urdi uni. Endi tabiiyki, orqadan urgandan keyin yo'l harakat qonunida doim urgan odam jazolanadi, to'g'rimi? Orqadan urgandan keyin. Lekin ba'zi nomard odamlar borki, o'zi shaldiroq aravasini tuzatib olish uchun qasddan meni oldimga chiqib to'xtab oladi masalan. Qasddan men borib, qasddan emas, keyin u qasddan to'xtadi, men urib olaman. Keyin chiqib peshkilik solib, men ketayotgan joyimda orqamdan kelib soldi meni deb, mashinamni to'lab bersin deb peshkilik soladi borib masalan sudiyaga borib. Ana shunda keyin u xaridda yolg'on da'vo bo'lsa ham, lekin zohiridan haqiqatdan men orqasidan urganimdan keyin endi uni hop, meni hozir nima qiladi? Kelishtiradi u bilan. Men shunda haligi odamga to'xta, kelishaylik, nech pul beray deyman. U odam keyin falon sum bering deydi masalan. Ana shunday qilib u mendan pul undiradi. Endi qozi aytaylik shunda, uni foydasiga hukm chiqarib berdi meni ziyonimga. U o'zi qildi, to'xtab oldi. Lekin yolg'ondan da'vosiga sulh tuzdi bu hozir. As-sulh an da'wan kaziba degani shu. Ala badal. Ya'ni yolg'on da'vodan sulh tuzyapti bir ivoz berishligiga, bir odamga peshkillik solyapti-da bu ya'ni. Ana shunda agarchi hokim yoki sudiya yoki qozi ana odamga peshkillik solayotganga uni seni haqqing ol bundan deb hukm chiqarib bergan taqdirda ham ichida u bilib turibdimi harom bo'ladi unga. Meni haqqim bor, ana shunda ol, agar zahri mahringa ye degandek qilib tegishib chiqsin deb berib ketaman. Nimaga tegishib chiqar ekan, meni haqqim deb qolaversa, ha bilasan kimni haqqiligini deyman deb berib ketaveraman. Agar endi o'sha odam bir kun Alloh insof berib iymonga kelib qolsa, ana shu peshkillik solib haromxo'rlik qilganligini bilsa, menga bir kun kelib to'lab berish kerak o'sha narsasini. O'zi har doim ham to'lab berish kerak, lekin endi u johillik ekanda, u islom masalan avvalgi o'tgan gunohlarni kechiradi-ku deb ketavermaydi. Islom avvalgi gunohlarni kechiradi deganda, ana keladi bu qoida ham o'tamiz. U Alloh bilan o'rtadagi gunohlarni kechiradi. Banda bilan bandaning haqqini kechirib olmaydi islom. Qisqasi, mana bu tushunarlik bo'ldi, mana yolg'on da'vodan ivozga sulh tuzish. Ana shu sulhni ivoziga berilgan mol deyapti mana. Agar unga hukm qilib berilgan bo'lsa-da, lekin unga diyonatan halol bo'lmaydi deyapti. Diyonatan degani din yuzasidan unga halol bo'lmaydi, hukm yuzasidan unga halollab berilgan bo'lsa ham. Lekin agar aytaylik, haligi kelishib bo'lindi, kim masalan meni bir borib Allohdan qo'rqitdim uni. Mayli, men sizga beraman ana shu pulni, lekin tishib chiqsin. Bir kun o'zingiz ham avariya bo'lib o'lib keting desam masalan. Nohaqdan mendan pul olganingiz uchun desamda, ana u qo'rqib ketdi ana shunda. Qoziga qarab aytayaptiki, men yolg'ondan qiluvdim, qozi deyapti. U meni urmadi, o'zim to'xtab oluvdim pul undirish uchun deyapti masalan. Ana shu endi e'tirof etsa suluhdan keyin deyapti. U da'vosini botil qilgan bo'ladi. Ya'ni bo'ldi, bu demak haqqi bo'lmay qoladi endi. Va ana shunda da'vo qilgan kishiga ustiga hech narsa lozim bo'lmaydi deyapti. Chunki sulh botil bo'ldi. Va muddaali, ya'ni unga qarshi da'vo ochilgan shaxs masalan men buyurdi. O'sha sulhni ivazini qaytarib olaman. Kerak bo'lsa o'sha sulh tugagan bo'lsa ham o'zi. Masalan, o'zi berdim pulni qarang. Qozini oldamiz hali, lekin borib men unga Allohdan qo'rqib tahdid qildim. Keyin haligi bir insob kelib qoldi-da, qoziga qarab aytdi pulni olib turgandan keyin. O'zi buniki dedi. Shunda qozi birdan bu ishni buzadi. Bo'ldi, unda qaytar deydi. Hech narsa bo'lmagandek bo'ladi, hamma ketaveradi. Muhimi, qoidani tushundik. Birov shar'iy asossiz birovni molini olishi joiz emas. Har qanaqangi yo'l bilan. Garchi unga qozi halollab bersa ham, inson o'zi bilib turibdimi, harom bo'ladi u. Olgan bo'lsa ham kelibsiz qaytarib berish kerak bo'ladi. Keyingi qoida. Laysa li'irqin zolimin haqq. 86-chi qoida. Zolim tomirni haqqi yo'q. Bunga biz u avval darslarda deb ishora qilgandik. Asli bu hadis lafzi. Zolim tomirda haqqi yo'q. Bu nima degani? O'zi keraksiz joyga burnini tiqqan burnini kesiladi degan. Qisqa qilib aytganda-da. Ya'ni haligi masalan asosan shuning uchun ham kimdir seni agar eshigingdan mo'ralasa, ko'ziga bir narsani suqib olsang, ko'zi bekor dedilar u. Deya to'lamaysan unga. Ko'zi oqib tushsa ham. Nega desa, chunki u ko'z o'zi zolim. Balo bor meni uyimda u ko'zga o'zi. Zolim ko'z u. Uni haqqi yo'q. Xuddi shunga o'xshash,
zolim tomirda haqqi yo'q degani ham xuddi shunday. Ya'ni bu tomir deb kelyapti, ya'ni hamma narsaga ishlaydi aslida. Nimaki o'ziga haqqi yo'q joyga burnini tiqsa, unaqa burnini kesilishi joiz degani. Keraksiz joyga burnini tiqqan burnini u kesilish joiz, uni haqqi yo'q degani. Qoidaning ma'nosi va misollari deyapti. Bu qoida ana shu lafz bilan aslida bir hadisni bir juzi bu deyapti. Abu Davud, Nasoiy, Tirmiziy rivoyat qilgan. Va Yahya ibn Adam Kitabul Xorajda rivoyat qilgan va Abu Ubayda al-Qosim ibn Sallam al-Amwal kitobida rivoyat qilgan. O'lik yerlarni tiriltirish bobida. O'lik yerlarni tiriltirish degani, ya'ni qarovsiz yerlarni obodonlashtirish degani. Sahro yerlarini va hokazo. Xo'p, o'shanda yana xuddi shuning Abu Yusuf o'zlarini Xoraj kitoblarida zikr qilganlar. Abu Yusuf bu Hanafiy mazhabidagi imom. Va hadisni keltirganlar mana Man ahya ardan maytatan fahiya lahu va laysa li'irqin zolimin haqqun. Kim bir o'lib yotgan yerni tiriltirsa o'ziga bo'ladi u yer. Ya'ni masalan, qarovsiz yer yotibdi bir joyda, sahro. Men bordimda, o'sha yerga suv olib bordim, elektr toki olib bordim, gaz o'tkizdim. U yerda bir masalan o'zimga uy qilib oldim. Qarovsiz yotuvdi, xaroba bo'ldi, hech kimniki emas edi, davlatniki ham emas edi masalan. Qani shu meniki bo'ladi. Kimdir ki bu Allohning yeri bu, ber menga deya olmaydi. Ha, xo'p, Allohning yeri. Lekin ertaroq qayerda eding, shu Allohning yerini men kelib shu obod qildim-ku deydi. O'lib yotuvdi bu yer, ya'ni qarovsiz yotuvdi. Men shuni tiriltirdim-ku deydi. Kim bir yerni egallasa, tiriltirsa, o'shaniki u yer. Fahyalahu deganlar. Va hatto vali aqibihi degan rivoyatlar ham bor. Ya'ni u zurriyotiga meros ham qoldirish haqqi bor. Faqat o'zigagina emas. Endi zolim tomirda haqqi yo'q degani kelib ana shunda kimdir birov burnini tiqsa shunga haqqi yo'q degani. O'tlasa shu yerga kelib, yonimga kirib olib, meni ham egallayman shu yerda bir burchagini deb. Haqqi yo'q zolim tomirda. Xosatan tomirga kelyapti. Endi sababi bu yerda, masalan men shunaqangi yer qilib qo'yibman, ekinlar ekib qo'yibman, biroq kelib qarasam bittasi kelib daraxt ekib qo'yibdi o'sha yerga. Meni obod qilgan yerimga. Chop tashlayman daraxtini, tomiridan qo'parib tashlayman. Nima qilganiz bu daraxt xarob qildi desa, zolim tomirda haqqi yo'q deyiladi. Ya'ni kim sizga huquq berdi meni yerimga kelib daraxt ekib qo'yishga deyiladi. U tomiringiz o'zi zolim deyiladi. Xo'p, shunga bir misol tarzida qoidaga masalan aytgandik avval. Qo'shnini daraxtni aytaylik, meni uyimdan teshib chiqdi tomiri. Qo'shni uyda daraxt, tomiri kirib, devor tagidan o'tib, meni uyimdan teshib chiqdi. Ana shu paytda men daraxt tomirini chopib tashlayman. Agar anaqa qo'shni daraxt qurib qolsa endi menga kelib u shikoyat qilishga haqqi yo'q. Ha, chunki daraxtingizning tomiri o'zi zolim. Menikida nima bor uning tomiriga? Men o'tirishim kerak uyimda tomir bilan endi. U zolim tomir, kesishga haqqim bor meni, haqqi yo'q u tomirni menikidan chiqishga deyiladi. Yoki xuddi shunday, masalan qo'shnining daraxti shohalab meni uyimga o'tib ketdi, soya qilib qo'ydi meni uyimni. Ekinlarimga oftob tushmayapti, uyimga oftob tushmayapti, sovuq muzlab ketyapti hamma yoq. Ana shunda daraxtini qo'shnining shohalarini chopib tashlayman. Nima men daraxtimning shohasini chopyapsiz desa, bo'lmasa narroqqa ekin daraxtsiz deyman. Nima bor meni uyimda siz daraxtingiz shohasiga? Shohasi o'zi zolim berdi. Zolim degani ya'ni o'zi nohaq menikiga o'tyapti u. Va hokazo. Zolim tomir degan ma'nosi deyapti mana. Desan arab kitobida keladi, lug'at kitobi bu. Bir odam bir yerni tiriltiradi, ya'ni obod qiladi. Va uni aslida undan avval boshqa odam obod qilgan bo'ladi. Bu odamni endi ekinlarini haligi birinchi obod qilgan odam kelib qo'par tashishga haqqi bo'ladi. Chunki u tomirlar o'zi zolim. Traktorni olib kelamanda haydab yuboraman ekinlarni ustidan. Ha desa, meni yerimdi bu. Siz meniki ekib oldingiz deyman. Va o'zi u yerda ekadi deyapti. Va yag'risu fihi g'arsan g'osban aw yazra'u aw yuhdisu shay'an yuji yastawjibu bihi al-arda. Va o'sha yerda bir narsalarni ekadi, tortib olib deyapti yoki bir narsalarni paydo qilgan bo'ladi, yerni egalik qilib deyapti. Ya'ni o'shanaqanda zolimni kelib ekin tekinini payhon qilib tashlanadi demoqchi ya'ni. Shunga ko'ra, demak, qoidaning ma'nosi birovning haqqiga tajovuz bu tajovuz qilayotgan odamga huquq bermaydi u tajovuz qilgan narsasiga egalik qilishga. Kim zo'ravon bo'lsa egallab ketavermaydi ya'ni. Yer bo'ladimi u tajovuz qilayotgan narsasi, mol bo'ladimi farqi yo'q deyapman.
va tajovuz qilgan odam molni egasiga qaytarish kerak tajovuz qilgan bo'lsa. Chunki joiz emas birov boshqasini molini olishligi shar'iy sababsiz. Yuqorida o'tdik-ku buni. Agarda bu tortib olib ekkan narsasi, daraxtimi, binosimi shunaqa narsalarni paydo qilsa, paydo qilgan narsalari unga haq bermaydi yerda qolaverishga, endi egallab olishga yoki uni majburan ijaraga olib olishga egasidan. Bu narsalarga huquq bermaydi deyapti. Chunki tajovuz shar'iy moliklikka sabab bo'la olmaydi. Va uni ketqizish paydo qilgan narsalarni lozim bo'ladi deyapti mana. Agarchi o'sha nima demoqchi edi, shu yerda bir to'xtab tushuntiraylik og'zaki. Ya'ni masalan, bir odam o'sha meni yerimga keldida ekinlar ekdi, qarasak haligi men ancha vaqtdan beri qaramaganman. U bug'doylar masalan kap-katta bo'lib, bug'doylar o'sib qoldi, makka jo'xorilar o'sib qoldi, urushga yaqin bo'lib qoldi. Ana shu paytda aytayaptiki, "Ha, endi men shuncha narsani ekdim axir. Payhon qilmang" deb u yerni egallab olishga haqqi yo'q bari bilan. Men haqqim bor, shularni hammasini qo'pirib tashlayman keyin. Yoki aytaylik, bu odam masalan men 4 yil, 5 yildan beri qaramabman yerimga. Kelib daraxt ekib, masalan uzumzor, olmazor qo'yibdi. Daraxtlar kap-katta bo'lib qolgan. Endi qo'ying shuncha daraxtlarni ekitim men. Payhon qilmang shuncha daraxtlarni qo'yib qo'yavering shu yerda deyishga haqqi yo'q. Hattoki deyapti, majburlab ijaraga olishga ham haqqi yo'q egasidan. Ya'ni ha bo'ldi, ijaraga olaman, bering endi desa ham men majbur emasman unga ijaraga berib qo'yishga. Yo'q, men o'zimga kerak bu yer deb turib, ijaraga ham bermayman, kutmayman ham deb qo'partirib tashlashlikka haqqim bor. Daraxtlar ha 5 yildan beri ko'karayotgan bo'lsa ham. Nima uchun? Chunki meni mulkim bu. Tajovuz bilan u meni mulkimga egalik qilib olgani hech qachon shar'iy moliklikka sabab bo'la olmaydi egalikka ya'ni. Agarchi uni ustiga bino qurgan bo'lsa ham kerak bo'lsa deyapti. Masalan, meni yerimni egallab olib uy quryapti ustiga. Endi men buzaman deyapman, meni yerimmi deyapman. U aytayaptiki, "Kallangiz ishlaydimi? Yeringizdan qimmat qilib bino qurib qo'yibman meni ustiga" deyapti. "Ha, keling, hech bo'lmasa soting menga" deyapti. Yeringizni. Yoki hech bo'lmasa ijaraga bering menga yeringizni deyapti. Men aytamanki, "Yo'q, menga yerim kerak" deyman. Ana shunda buzib tashlashga haqqim bo'ladi, garchi ustidagi binosi yerimdan qimmat bo'lsa ham. Chunki u noshar'iy sabab bilan qurgan binosi o'zi umuman unga egalik huquqini bermaydi. Shunga binoan uni u birovga sotishga ham haqqi yo'q, o'zi ega emasdi chunki unga. Va uni men unga ijaraga berishga ham haqqim yo'q, chunki u men uni egasi emasman. Qanday qilib birovni mulkini men ijaraga beraman? Va qanday qilib uni o'zi uni birovga sotadi? Egalik huquqi hozir hech kimniki emas. U uy buziladi shuning uchun. Garchi u yerdan qilib qimmat qilib ustiga bino qilib qo'ygan bo'lsa ham. Chunki hech kim ega emas unga hozir. Yerda egasi bor, shuning uchun ham yerda egasiga beriladi. Nima qilsang qilding deyiladi. Mana shuni aytyapti mana. U chunki deyapti, udvon, ya'ni birovga tajovuz shar'iy moliklikka, ya'ni egalikka sabab bo'la olmaydi deyapti mana. Va unga lozim bo'ladi paydo qilgan narsalarni ketkizish kerak deyapti. Yerda ustidagi narsalarni zolim tomirda haqqi yo'q chunki. Mana uy ham zolim bo'ladi hozir. Majoziy gap, uy zolim bo'ladi degandan maqsad endi nohaq uy bo'ladi. Yerda ustidagi uy. Agar endi qarang, yerda ustida paydo qilingan narsalarni buzish, hali masalan, imorat qilib tashlagan u meni yerimni ustiga. O'shani buzish yerga zarar bersa deyapti. Masalan, hozir men uyni buzib tashlagan taqdirimda beton quyib tashlagan yerga bu nomat. Ekin ekib bo'lmaydi endi bu yerga. U qiyin juda ham u yerda ekinga yaroqli qilish masalan. Ana shu paytda yerga zarar bersa deyapti. Yerni egasini haqqi bo'ladi. Uni o'sha qo'parib tashlashga haqqi bo'lgani uchun uni egallashga ham haqqi bo'ladi deyapti. Bilasizmi? Uni qo'parib tashlashga haqqi bo'lgani uchun egallab olishga ham haqqi bo'ladi yerni egasi. Hatto chunki qo'parganim bilan meni hozir baribir u yerimga yaroqlik bo'lmaskan endi u ikintikinga. Bo'ldi, uy-puy bilan olib qoladi u deyapti. Chunki bu odam o'zi zolim tomirni ekdi. Meni yerimga masalan. Zolim tomir desa meni yerimga haqqi yo'q edi. Yerimga zarar bersa uni buzish. O'sha zarar bo'lmasligi uchun shariat uni uyi bilan menga beradi. Senga shu deydi mana. Chunki bu sening yeringga zarar yetkazdi deydi. To'g'ri, rozi bo'lsam yana bir yo'li bor. Yerimni unga sotaman. Rozi bo'lsam lekin. Lekin noroziman, uyi bilan qo'shib egallab olishga ham haqqim bo'ladi. Agar shart bashart uni uyini buzib tashlash meni yerimga zarar bersa. Al-qa'idatu sabi'atu was-samanun 87-chi qoida. Alal yadi ma akhadat hatta tuaddiya. Olgan qo'l berishi ham lozim. Nima degani bu? Olgan qo'l
berishligi ham uni zimmasida lozimdir. Alal yadi ma axozat degani olgan qo'l berish kerak. Bir odam bir narsani oldizmi, endi siz tamom uni berish kerak egasiga. Hatto uni bermaganingizcha deyapti mana. Tu addiyat degan. U zimmadan soqit bo'lmaydi insonni. Olgandan keyin berish kerak degani qisqasi. Hozir odamlarda bir narsani olsa belgisi kelmaydi. Qarz oladi belgisi kelmaydi. Bir narsani ishlatib turishga oladi, keyin belgisi kelmaydi. Uni orqasidan sudalib yurish keraksiz. Qo'l oldimi berish kerak deyapti. Bo'lsa uni zimmasida qolib ketadi egasini. Qoidaning ma'nosi. Qoida ana shu lafz bilan bu ham bir hadis ekan. Imom Ahmad o'zlari musnadlarda rivoyat qilgan. Boshqa 4 sunan sohibi ham Abu Dovud, Tirmiziy, Nasoiy, Ibn Majolar rivoyat qilgan. Hadisning ma'nosi shuki, kim bir narsani nohaq oldimi birovdan zomin bo'ladi endi o'sha. Agarchi u halok bo'lsa ham o'sha olgan narsasi yo'qolsa ham to'lab berish kerak deyapti. Qanday qilib bo'lsa ham deyapti. Layyi sababin kan. Bu halok bo'lgani o'zini e'tiborsizligidanmi? O'zini tajovuzidanmi deyapti. Yoki ikkalasi ham yo'q bo'lsa ham hattoki e'tiborsizlik ham qilmagan, tajovuz ham qilmagan, o'zi ajali yetib o'ldi masalan. Bir hayvonni birovdan olgandingiz. Tamom to'lab berish kerak. Olgan qo'l berishi lozim. Va u to'lashligidan xalos bo'lmaydi to egasiga bermaguncha. Oldimi berish kerak deyapti ya'ni. Bu yuqoridagi qoidalar ham ichiga kirib ketadi. Masalan, birovni haqqini shar'iy sababsiz olib bo'lmaydi degan qoidani ham ichiga kirgizib yuborsak bo'ladi bu qoidani. Olgan bo'lsa ham nima qilish kerak? Berish kerak dedi-ku ya'ni. Shuning uchun mana juda ham uzun keltirmayapti bu qoidani, qisqagina qilib keltirib qo'yibdi mana. Qoidaning tatbiqotlari sulh evaziga bir narsani oldi bitta odam. Yuqorida qoidada tushuntirganimizdek so'ngra iqror bo'ldiki, haqqim yo'q edi o'zi meni bu narsaga dedi. Tamom, qaytarib berish vojib bo'ladi, deyapti olgan narsasini. O'sha sulh devoziga olgan narsasini, deyapti. Bergan odamga qaytarib berish kerak, deyapti. Yana bir misol. Agar bir odamga pul berdi, o'yladiki, qarzdor deb o'yladi o'zini unda. Masalan, men sizga pul berdim, qarzim bor deb o'ylab. Masalan, ha, qarzim bo'lsa kerak, deb qolaverdiz. So'ngra aniq bo'ldiki, mana menga, men u kishiga bermagandim-ku. Ya'ni u kishidan olmagandim-ku pulni sizdan. Men adashib berib ketman sizga, aniq qoldi. Ana shunda berilgan odam pulni egasiga qaytarish kerak deyapti. Siz masalan menga qaytarib berish kerak. Men chunki aytaman bor sizga, men palonchiga berishim kerak edi, sizga berishim kerak edi, deb berib ketman deyman. Ana shunda siz qanday olgan bo'lsa shuni qaytarib berasiz. O'z berdingizki menga deb olib qolishga haqqingiz bo'lmaydi. Yana bir misol. Bir yerda tushib qolgan narsani topib oldingiz. Shuni siz egalik qilish uchun olyapsiz, egasiga topib berish uchun emas. Egalik qilish uchun, ya'ni o'zlashtirib olish uchun oldingiz yerdan. Ana shuni siz tortib olgan hisoblanasiz birovdan, deyapti. Siz zomin bo'lasiz o'lganingizcha. Egasiga ado qilib berishingiz kerak bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Aslida sizga shu narsa halol bo'lishi ham mumkin edi, lekin niyatingizga qarab harom bo'lib qoladi. Ya'ni qanday sizga halol bo'lishi mumkin? Masalan, men ko'chada bir narsani topib olsam, olamanda uni bir yil egasini topaman, izlayman. Ana shuning ichida egasi chiqib qolsa beraman. Egasini topib berish niyatida olgan bo'lsam, ya'ni egasi chiqmasa bir yildan keyin o'zim ishlatib yuboraman, xohlasam sadaqa qilaman, xohlasam o'zim xodimga ishlatib yuboraman. Endi lekin bir odam o'zi olishida yo'q shuni egasiga qaytarish niyatida emas, yeyish niyatida oldi. Olishda yo'q. Ana endi aytyapti, bu odam uni o'g'irlagandek gap bo'ladi, deyapti. Niyatiga qarab, ko'ryapsizmi? Aslida shuni to'g'ri niyatda olsa, egasi chiqmasa shundoq unga halol bo'ladi. Lekin o'zi buzuq niyatda olgani uchun endi u unga harom bo'ladi, garchi egasi chiqmasa ham. Tortib olgan bo'ladi biror narsasini, deyapti. Egasiga berish kerak, deyapti. Qanday qilib bo'lsa ham berish kerak. Niyati buzuq chunki buni. Olgan qo'l berish kerak degan qoidaga binoan u endi uni berishligi shart bo'ladi, deyapti. Mutlaq to'lashligi lozim. Agarchi u yo'qolib qolsa ham uni qo'lida, halok bo'lsa ham, deyapti masalan. Aslida hali siz masalan birovni mulkini olgan bo'lsangiz, bir yil kutishingiz mobaynida u o'lib qoldi, bir jonivor ekan masalan. Siz hech qanday tajovuzingiz bilan o'lmadi, o'zi o'ldi ajali yetib. Ana shunda sizga to'g'ri niyatda olgan bo'lsangiz egasini topish uchun unga to'lab berishingiz lozim emas. Chunki sizni qo'lingiz omonat edi, omonat egasi qo'ldan keyin saqlasa to'lab bermaydi. Lekin buzuq niyatda oldimi, deyapti. Endi ajali yetib o'lib qolsa ham to'lab beradi egasiga, deyapti. Chunki bu odam hozir egalik qilish niyatida oldi bu narsani. Ana shuning uchun endi bo'yniga tushib qoladi bu. Agarchi, deyapti, halok bo'lishligi uni tajovuzisiz yoki e'tiborsizligisiz bo'lgan bo'lsa ham, deyapti. Yoki ikkalasisiz, shunchaki o'zi ajali yetib bu narsa halok bo'lgan bo'lsa ham to'lab berasiz, deyapti. Nima uchun? Chunki olgan qo'l berish kerak.
Agar bir inson egasiga topish niyatida olsa, olgan qul bo'lmas ekanda u. Egasini qul turibdi-da chunki u narsada hali. Lekin o'ziniki qilib qulini tegirdimi narsaga? Endi u olgan qul berish kerak deyiladi. Alaliya deyman ahozat. 88-chi qoidaga keldik. Inshaalloh shunda to'xtaymiz. Kelasi darsdan davom ettiramiz. Mana yuqorida sharh qilgan qoidamiz ekan bu. Al-islam yajubu maqobla. Islom o'zidan avvalgi ishlarni kechiradi degan qoida. Kelasi darsdan davom etamiz. Vallohu a'lam.